Eshbek yo'li Misrali qishlog'ida yashovchi Mirzobek Hojiboyimiz o'g'illari Isoq Hojiboyimiz G'oyiblar xonadoniga xush kelibsizlar. Mana elimiz tinch bo'lsin, yurtdoshimiz omon bo'lsin. Mana shu to'y bolalarimiz qanday nasibali bo'lsin. Yosh kelin kuyov baxtli bo'lib, serfarzand bo'lib, qo'shqonlar qo'sha qarsin. To'plarga degan polvonlar chiqilmasin, surilmasin. Hasan Jalil Balvon, qora O'zbekiston. Ana saflarga birinchi Бірге салып даланы, басар ерлер доданы, бәрінің таудай талабы, шабытпен шауып даланы, құмар қызы құлшынып, жетеді ау бойың түршігіп, жан алысып жан берген, бұл не деген тіршілік? Бар көкпар, аласұрған аттар, көкпар тартқан жігіттің жүрегінде от бар. Көкпар, көкпар, аласұрған аттар, көкпар тартқан жігіттің жүрегінде от бар. Mirzobod Yangi O'zbekiston. Yaxshiroq polvon yuqoriga kiradi, omading bo'lsin. Көкпар, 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 көкпар. Akaga to'g'ri yuqoriga. Mahkam bo'ling polvon. Сауырын аттай тепкілеп, алады жерден серкені, палуан жігіт ерік, ортаға келіп тартуы, сілтеген кезде қамшыны, көрінгендей болады жүректерінің жарқылы. Көкпар, көкпар, аласұрған аттар, көкпар тартқан жігіттің жүрегінде от бар. Көкпар, көкпар, аласұрған аттар, көкпар тартқан жігіттің жүрегінде от бар. Ей, тарт! Siz mahkam bo'ling polvon. Bir Ali Zamonni adashmanglar polvonlar. Furqonjon. Hisob. Qani chopmanglar, takalariga xizmatdagi yigitlar. Dalavoy marramizga Beshbuloq Imomnazar polvon o'g'li Farhod polvon Dalavoy marramizga gilam 50 ming so'mga tashlab omading bo'lsin polvon. Qani barcha Abbos polvonlarni chortoq oldiga tayyorlab qilamiz, yaqinroq kelishlarini so'raymiz. Dalavoy marramizga Beshbuloq Imomnazar polvon o'g'li Farhod polvon omading bo'lsin gilam 50 ming so'mga tashladi. Qani barcha Abbos polvonlarni tayyorlab qilamiz, yaqinroq kelingizlar. Yaqinroq kelingizlar. Sulton Eshonboy chortoq oldiga yaqinroq kelasiz, duo berasiz. Qani Abbos polvonlar yaqinroq kelingizlar. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, birodarlar. 2023 yil xudo 12 dekabr mana Jizzax viloyati Somon tumani Beshbek yo'li Misrali qishlog'ida yashovchi Mirzobek Hojiboyimiz o'g'illari Isoq Hojiboyimiz G'oyiblar xonadoniga xush kelibsizlar. Ay Abbos polvonlar, mana Mirzobek Hojiboyimizning o'g'li Isoq Hojiboyimiz elda ot choptirib, mana qaldirg'och otlar choptirib nom qozongan, yig'ingan. Mana bugun farzandlari O'razalijon, Nasroxonlar, Abdushukurjon, Farangizjonlarning nikoh to'ylari munosabati bilan, nabiralari Bektemirjon, Xudoynazarjonlarning sunnat va xatna to'ylari munosabati bilan elga dasturxon yozib, osh berdi. 2 kundan beri mana hammamiz Zomin markaziy Oqtosh maydoniga jami bo'ldik. Aziz Abbos polvonlar, avvalo kirib kelayotgan Navro'z bayramlaringiz muborak bo'lsin. Yangilanish fasli, bahoriy bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Sizlar nomlaringizdan mana shu Mirzobek Hojiboyimiz o'g'illari Isoqbek Hojiboyimizning xonadoniga tinchlik, totuvlik tilagan holda. Mana shu farzandlari baxtli, salomatli bo'lsin. Nabiralari Xudo xohlasa mana bo'lsin, mana shunday ota bo'lardek ulug' inson bo'lishini tilab qolamiz. Aziz Abbos polvonlar, bugun ko'pkorimizni qoni qoidalarida o'tadigan bo'lsak, halol taqimda chopasizlar. Solimlarimiz yaxshi polvonlar. Tona sarka toy solimlarimiz bor. Mana Isoq Hojiboyimiz eldan yiqqanini elga niyat qilib beryapti. Shularning polvonlar bir-birlariga kimdan kim agar polvonlar qamchi ko'tarib janjal panjal qiladigan bo'lsalaring, kuchimiz yetsa chiqaraveramiz. Kuchimiz yetmasa ichki ishlar xodimlarimiz bor, mana qonuniy chora ko'rib, konvoy mashinalarga olib chiqib ketadi. Tushunarlimi, polvonlar? Hech qanaqa janjalga o'rin yo'q. O'ylama, kallangdan chiqarib tashla, janjal qilsam bunday bo'ladi, bunday bo'ladi. Ey, zo'ravonligingni uyingda, oilangda birinchi qil. Bu yerda to'yga kelib janjal qilmanglar. Bugungi to'yimizda dugonbeklarni tanishtirib o'tamiz. Mana Beshbegi mashhur polvonimiz Dilshod polvon ukalari Shavkatjon ukamiz pastki marraga dugonbeklik qiladi, yuqorgi marramizga Abduhashim Safarov o'g'illari Furqatjon ukamiz boshqarib boradi. Bu ikkala dugonbegiga ko'pkari qonun qoidasini tushuntirib o'tish yo'q. Ko'pkarining ichida yuradi, uloqni qonun qoidasi qanaqaligini yaxshi tushunadi. 11 dedimi, Bakrovdan oldiga kelib boshingni qotirib o'tirmagin. Bir so'zli turadi. Mana shu dugonbeklar bilan birgalikda ishlaymiz bugun to'yni. Tushunarlimi? Sultonxon eshon bobomizdan yaxshi duolar olamiz. Marhamat, Shavkatjon, keling, mana talonni oling. Pastki marramiz deganmiz. Sultonxon eshon bobomizdan yaxshi duoni olib, keyin ko'pkari boshlaymiz. Marhamat, eshon bobo. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Mana elimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Mana shu to'y bolalar rizqli, nasibali bo'lib, yosh kelin kuyov baxtli bo'lib, serfarzand, serdavlat bo'lib qo'shqanidan qo'shcha qarisin. Ko'pkariga kelgan polvonlar jig'ilmasin, surinmasin. To'y bolalar yaxshi katta yigit bo'lsin. Shu elimiz tinch, molimiz, mol chorvamizga Alloh barakasini bersin, egin tikinimiz bol bo'lsin. Rabbana atayna fil oxirati hasanatan rahmatga ya Rahmonir Rahim. Allohu akbar, rahmat. Takalarimiz faqat somondan chopiladi, polvonlar. To'xta degan paytda to'xtaysizlar. Tushunarlimi? Furqatjon, polvonlarga so'zingiz bormi? Qani, marhamat, akalarimiz samondan chopiladi, polvonlar. To'yimiz boshlanadi, xudo xohlasa. Tashla takani, Elchin polvon. Tashla, Elmurod. Tashla yerga takani. Qani taka yerda, polvonlar, salomat deymiz, to'yimiz boshlandi. Mirzabek Hojibomiz farzandlari, Isoq Hojibomizning to'yi boshlandi. Birinchi marramiz borish sarka 100 ming, para 200 ming so'm bilan to'yimiz boshlandi. Hamma otboz polvonlarga omadlar tilaymiz. Harakat qilinglar, polvonlar. Qani chopinglar, pastga enkayting. Sarka 100 ming borish. Pastga tona 200 ming so'm solim. Harakat qilinglar, polvonlar. Qani chopinglar, polvonlar, harakat qilinglar. To'yimiz birinchi marra solimlari. Pastki marramiz sarka 100 ming, qaytish tona 200 ming so'm bilan to'yimiz boshlandi. Qani polvonlar, pastga keting. Sarka 100 ming borish, tona 200 ming so'm qaytish. Harakat qilinglar, birinchi marramiz pastga ketdi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa oldinda bir to'ylarni eslatib o'tamiz, polvonlar. 14 mart kuni barchangizni Sirdaryo viloyati Xovos 62 razyezga Shermatjon ukamizni bir niyat qilgan patak ko'pkarisiga barchangizni taklif qilamiz. To'yimiz boshlandi, xudo xohlasa birinchi marra solimlarimizga chopilyapti. Pastki marramizga to'la e'tiborda. Sarka 100 ming so'm solim qo'yilgan, yuqorisiga tona 200 ming so'm solim. Qilgan patak ko'pkarisiga barchangizni taklif qilamiz. 15 mart kuni Zomin Beshbuloqqa Jahongir hoji akamizning bir kunlik katta ko'pkari to'yiga taklif qilamiz. 16 mart kuniga barchangizni Zomin tumani Qoramazor qishlog'ida Karim hoji bobomiznikiga bir kunlik katta ko'pkari to'yiga barchangizni taklif qilamiz. Ertalab 7dan 10gacha el oshi Beshkuli to'yxonasida beriladi. So'ngra Qoramazor ko'pkari maydoniga barcha otboz polvonlarni taklif qilamiz. 17 mart kuni barchangizni Jizzax viloyati Yangiobod tumani Balandchaqir eli otboz polvonlarni. Tuman hokim bobomizda Navro'z bayrami munosabati bilan yilga bir kunlik ko'pkari to'yga taklif qilamiz. 20 mart kuniga barchangizni mana shu Jizzax viloyati Zomin tumani bir kunlik yilga katta chempionat to'yiga mana shu Zomin Oqtosh maydonida, Xudo xohlasa, tarixiy katta ko'pkarini shohida bo'lamiz. Ana shofirlar birinchi marra ko'tarildi yuqoriga qarab. Tana 200 ming so'm qo'yilgan. Qani, mahkam bo'linglar. Tana 200 ming so'm olasiz, mahkam, mahkam bo'ling, polvon yuqori kelyapti, mahkam. Mahkam bo'ling, polvon birinchi marra yuqori. Bahodir polvon, Zomin Beshbegi, qani, mahkam, mahkam bo'linglar. Tana! Mahkam bo'ling, polvon. Tana 200 ming so'm. Omading bo'lsin, Zomin Beshbegi. Mashhur polvonlarimiz. Omadlaring bo'lsin, qani pastga salomat olamiz, polvonlar. Sarka 100 ming borish, sarka 100 ming so'm qaytish to'yimiz ikkinchi marra solimlari. Birinchi marramiz pastiga. Zomini bor mashhur polvonimiz Bolbek polvon, Zomin Jalavirdan. Qo'chqorov akamizning mashhur Burlash nomzodlari bilan omadini bersin. Pastki marramizga sarka 100 ming so'mga tashlab keldi. Yuqorgi marramizga Zomin Beshbegi mashhur polvonimiz Bahodir polvon. Omadini bersin, tana 200 ming so'm yuqoriga tashladi. Vodiydan kelgan mehmonlarimiz Tohir aka otlari bilan tana 200 ming so'm birinchi marra yuqori Zomin Beshbegi mashhur polvonimiz Bahodir polvonga nasib qildi, omadini bersin. Vodiylik mehmonlarimiz Qohir akani MCS nomzodlari bilan omadini bersin. To'yimiz ikkinchi marra salomlariga chopilyapti. Sarka 100 ming borish, sarka 100 ming so'mi qaytish. Qani, chopinglar, polvonlar, pastga keting. Rahmatullo polvon. 63-razddan Mamatqul hoji akamizning otlari bilan. Qani, Rahmatullo polvon, pastga ket. Ana chopinglar, polvonlar. Usoq hoji bobomizning bugun to'ylarini ikkinchi marra salomlariga chopilyapti. Ikkala tomonga ham sarka 100 ming so'mdan solimlar qo'yilyapti. Chopinglar, polvonlar. Birinchi marramiz pastiga. Zomin uvoli mashhur polvonimiz Bolbek polvonga nasib qildi. Zomin Jalavir Qo'chqorboy akamizning mashhur Burmash nomzodlari bilan yuqoriga Zomin Beshbegi mashhur polvonimiz Bahodir polvonga nasib qildi. Tana 200 ming so'm. Vodiylik mehmonlarimiz Qohir aka. Ana chopinglar, polvonlar. Usoq hoji bobomizning bugun to'ylarini ikkinchi marra salomlariga chopilyapti. Ikkala tomonga ham sarka 100 ming so'mdan solimlar qo'yilyapti. Chopinglar, polvonlar. Birinchi marramiz pastiga. Zomin uvoli mashhur polvonimiz Bolbek polvonga nasib qildi. Zomin Jalavir Qo'chqorboy akamizning mashhur Burmash nomzodlari bilan yuqoriga Zomin Beshbegi mashhur polvonimiz Bahodir polvonga nasib qildi. Tana 200 ming so'm. Vodiylik mehmonlarimiz Qohir aka, Qohir akamizning MCS nomzodlari bilan tana 200 ming so'mga tashladi, omadlari bo'lsin. To'yimiz ikkinchi marra solimlariga chopilyapti. Ikkala tomonga ham sarka 100 ming so'mdan solimlar qo'yilyapti. Chopinglar, polvonlar, pastki marramizga ular yetib borgani yuqoriga qarab harakat qilinglar. Omadlari bo'lsin, Zomin Quchchi Ne'mat polvonning o'g'li mashhur polvonlarimizdan Rahmatullo polvon 63. Chopinglar, polvonlar, pastki marramizga ular yetib borgani yuqoriga qarab harakat qilinglar. Omadlari bo'lsin, Zomin Quchchi Ne'mat polvonning o'g'li mashhur polvonlarimizdan Rahmatullo polvon 63 razddan Mamatqul hoji akamizning Ko'kbo'ri nomzodlari bilan ikkinchi marramiz pastiga qo'l yetkazdi, omadlarini bersin. O'ng qanotdan yuqoriga kelyapti. Sayid polvon! 62 Qo'ng'irboy mashhur polvonimiz Sayid polvon. Qani, mahkam bo'ling, Sayid polvon. Sarga Omadlaring bo'lsin. Harakat qilinglar, qani. Rahmatullo polvon pastga aramizga, Furqatjon yuqori. Saf pastga tenglar, polvonlar. Borish sarka 100 ming so'm. Qaytish uchinchi marramiz yuqorisi tana 200 ming so'm navbatdagi marra solimlari. Hayotlaring bo'lsin. Pastki o'rnimizga Rahmatullo polvon Ahmadov bo'lsin, 63 aziz Mamatqul hoji akamizning ko'klari nomlari bilan Sarka 100 ming so'm yuqori 62 Qo'ng'irboy Sherqo'zi polvon o'g'li Ahmadov bo'lsin, mashhur polvonimiz Said polvon yuqoriga Sarka 100 ming so'm. Vodiy Qo'qon, Farg'ona Qo'qon, Shuhrat aka ministrning otlari bilan, bayroqdorlarning otlari bilan Farg'ona Qo'qon замминистр Shuhrat akamizning bayroqdor nomzodlari bilan Said polvon omadini bersin, yuqoriga marramizga Sarka 100 ming so'mga tashlab omadlarini bersin. Pastga engatinglar, Sarka 100 ming borish, qaytish yuqoriga. Tona 200 ming so'm solim. To'yimiz ikkinchi tona solimiga chopilyapti. Chopinglar, polvonlar. Oy qizlarning. Qani polvonlar, harakat qilinglar. Chopinglar, polvonlar, to'yimiz uchinchi marra solimlari. Pastki marramiz Sarka 100 ming, yuqorisi tona 200 ming so'm. To'yimizni ikkinchi tona solimiga chopiladi. Xudo xohlasa, oldinda bir to'ylarni eslatib o'tamiz, polvonlar. 14 mart kuni barchangizni Sirdaryo viloyati Xovos 62 razyezdga Shermatjon akamizni bir niyat qilgan patak ko'pkarisiga barchangizni taklif qilamiz. 15 mart kuni Zomin Beshbuloqqa Jahongir hoji akamizning bir kunlik katta ko'pkari to'yiga taklif qilamiz. 16 mart kuniga barchangizni Zomin tumani Qoramozor qishlog'ida Karim hoji bobomiznikiga bir kunlik katta ko'pkari to'yiga barchangizni taklif qilamiz. Ertalab 7 dan 10 gacha el oshi Beshko'pi to'yxonasida beriladi. So'ngra Qoramozor ko'pkari maydoniga barcha otboz polvonlarni taklif qilamiz. 17 mart kuni barchangizni Jizzax viloyati Yangiobod tumani Balandchaqir eli otboz polvonlarni tuman hokim bobomizning Navro'z bayrami munosabati bilan yilga bir kunlik ko'pkari to'yiga taklif qilamiz. 20 mart kuniga barchangizni mana shu Jizzax viloyati Zomin tumani bir kunlik elga katta chempionat to'yiga mana shu Zomin Oqtosh maydonida, Xudo xohlasa, tarixiy katta ko'pkarini shohida bo'lamiz. Bosib qo'yinglar, Ziyodilla fermer degan. Bo'ldi, bo'ldi, hisob. Mana Boymoqlidan Ziyodulla fermerdan 500 ming so'm to'yini keldi Norboyev. Ziyodulla fermerdan 500 ming so'm solimlar keldi. Yozib qo'yingizlar, qayta-qayta, Xudo xohlasa, o'qib eshittiramiz hammasini. Mana chopinglar, polvonlar. Pastki marramiz polvoni kelyapti. Iftixor polvon. Sardor mana Dayovot, Juma prokuror polvonning nabirasi Iftixor polvon omadingiz bersin, pastki marramizga Sarka 100 ming so'mga tashlab kelyapti. Chorva To'ndira nomloti bilan Iftixor polvon pastki marramizga Sarka 100 ming so'm solimini berasiz, omadlaring bersin. Bayovot Juma prokuror nabirasi Iftixor polvon Jo'rabek yana To'ndira nomloti bilan yuqoriga ham kelyapti. Mahkam bo'ling, polvon. Mahkam bo'ling. Tora! Tora 200 ming so'm yuqori. Mahkam, mahkam bo'ling, Bahodir polvon, Xavos Karvon Saroy. Hisob, pastga keldinglar. Xavos Karvon Saroy, Bahodir polvon omadini bersa, qani salomat olaylik. Borish Sarka 100, yuqori ham Sarka 100 ming so'm, to'rtinchi marramiz solimlari. Mana 200 ming so'mga Zamoni supermarket Sheralijon akamizning mashhur Turkiston nomzodlari Xavos Karvon Saroy mashhur polvonimiz Bahodir polvonga nasib qildi. Zamoni supermarket egasi Sheralijon akamizning mashhur Turkiston nomzodlari bilan tona 200 ming so'mga tashlab omadlarini bersin. Ikkala tomonga ham Sarka 100 ming so'mdan solimlar qo'yilyapti. Qani polvonlar, harakat qilinglar. Furqatjon takani holatlari yaxshimi? Furqatjon takani holatlari yaxshimi? Burada nomlarini o'qib eshittiramiz. Diqqat bilan tinglab turasizlar. Abduhoshim aka Safarovdan Beshbegidan bitta toy solim kiygan. Yaxshiboy jiyanlaridan bir toy solim kiygan. Abdurahmon tog'alari xudolardan. Bitta toy solim kelgan. Quvondiq qudalardan bitta toy solim kelgan. Abdurashid aka Safarovdan bir tana solim kelgan. Musaka ukalaridan bitta tana solim. Oybek Hojiboy jiyanlaridan bir tana solim. Asqar jiyanlaridan bir tana solim. Mirzaahmad bolalaridan bir tana solim kelgan. Misirjon ukalaridan ikkita tana, ikkita sarka. Bahrom jiyanlaridan bir tana solim. Abdumutal ukalaridan bitta tana, Abduvahid do'stlaridan bitta tana solim. Davron jiyanlaridan bir tana, G'ulom ukalaridan bir tana, To'lqin ukalaridan bir tana, To'ra polvondan Beshbuloqdan tana 200 ming so'm. Mahmud kuyovlaridan ham bir tana solimlari kelgan. O'tkirjonni sinfdosh do'stlaridan bir tana, So'fi Mazor Beshbegi jo'ralardan, Norbat aka polvondan Qo'yanquloq bir tana solim olib kelgan. Dilshod polvondan bir tana solim, G'ayrat Jamolovdan raisdan bir tana solim, Sabr polvon. Qo'nkesda Sabr polvondan bir sarka solimlar kelgan. O'razolijonning do'stlaridan ikkita sarka 100 ming so'm. Jizzaxdan Akbar Ali polvon Chortoqda oldi, Qahramon polvon so'rayapti. Jizzax Akbar Ali polvon, Qahramon polvon so'rayapti sizni. Mirzo Ulug' Hojiboydan bir sarka solimlar kelgan. Hamza ukalardan bir sarka, Boybat aka Qo'yanquloq sarka 100 ming so'm solim olib kelgan. O'tkirjonni jo'ralari Sarvardan So'fi Mozor bir sarka solim olib kelgan. Ramat amakilardan bir sarka 200 ming so'm. Jo'rabay kuyovlardan Layliviya bir sarka, jiyanlari jo'ralardan Boymoqlidan Jiyanboy jo'ralari Boymoqlidan bir sarka, Shodiyor kuyovlari Beshbegi bir sarka, Sherqo'zi ukalari Beshbegi bir sarka solim olib kelgan. Qani yuqori kelyapti, mahkam bo'ling. Qani mahkam. Arzobod, Yangi O'zbekiston. Yaxshilik polvon yuqoriga kelyapti, omading bersin. Furqonjon, takalarni holat qanday? Yaxshimi? Pastga ketinglar polvonlar. Sarka 100 ming borish, tana 200 ming so'm qaytish, 5-marramiz solimlari. Guliston, Mirzobod, Yangi O'zbekiston. Mashhur polvonimiz Akbar polvon farzandi Yaxshilik polvon Xavos Shapskidan Egan hojilarimizning mashhur shamol nomati bilan yuqorigi marramizga omad bersin. Sarka 100 ming so'mga tashladi. Pastga ketinglar. 5-marramiz solimlari, pastga borish sarka 100 ming, tona 200 ming so'm qaytish. To'yimizni 3-tona solimiga chopilyapti. Pastga ketinglar polvonlar. So'fi Mazordan Toshpo'lat akalardan bir sarka, Eginberdi akalardan bir sarka solim, Ergash qassob Xavosdan sarka 200 ming so'm, Rustam akalari So'fi Mozor bitta sarka, Muhiddin aka xudolari Kerezdan bir sarka 100 ming so'm, Kamol xudolari Kerezdan bir sarka 100 ming, Ravshan ukalari Tangir qo'lib sarka 200 ming so'm, Vahob jiyanlaridan bir sarka, Oltivoy akalaridan bir sarka, To'ra tog'alardan Qarabchi Qo'ng'irboy bir sarka, Egam hoji bo'lalari Shapskidan sarka 200 ming so'm. Mana Egam hojiboyni mashhur shamoloti Yaxshilik polvon hozir yuqoriga tashladi, omadlari bersin. Xo'jaqul Hojiboy farzandlaridan So'fi Mozordan bir gilam solim, Mirkomil akalardan bir gilam 100 ming so'm, Otabek aka Qo'yanquloqdan bir gilam solimlar kelgan. Eshqo'zi qayinlaridan 100 dollar, 70 akadan 500 ming so'm, Abdug'ani amakilardan 400 ming so'm solimlari kelgan. Mamat Hojibobo 500 dan, Mamatqul Hojibobodan bir gilam, Rustam Egizovdan bir gilam 200 ming so'm, Karim aka Karerdan 200 ming so'm, Murtoz jiyanlaridan 100 dollar, Shermat Malikovdan bir gilam, Erkin Sherbekov Qo'ng'irboy bir gilam, Bozorboy Qo'shmonov Uvoldan 500 ming so'm, Bahodir Ashirovdan 100 ming so'm, Sherqo'zi akadan 100 ming so'm, Tursunqul polvondan bir gilam, Suyun jiyanlaridan 500 bir sarka solim, G'ulom Mirzayevdan bir gilam, Qo'chqorbek aka, Jaloyir Burnosh oti egasidan bir Sarika Solon Jo'ra aka o'g'li Alisherdan 500 ming so'm, Muhammad Otbozdan birinchi sovxozdan Muhammad aka 200 ming so'm, Asad rais Qarabchi Quchchi 1 gilam, G'ulom aka Savod bir sarka, Ziyodulla fermer Boyvoqli 500 000 so'm salomlar olib keldi. Omadlaring bo'lsin. Pastkilar Ramaz Marzabod Beruniy mashhur polvonimiz Dilmurod polvon, Gulistoni Beshbuloq Abdulaziz Hojibomiz o'g'illari Umidjonning mashhur Bek nomzodlari bilan sarka 100 ming so'm pastki marramizga tashlab keldi. Omadlaring bo'lsin. Dilmurod polvon, Mirzobod Beruniy mashhur polvonimiz Gulistoni Beshbuloq Abdulaziz Hojibomizning o'g'illari Umidjonning mashhur Bek nomzodlari bilan sarka 100 ming so'm solimni bering. Sarka 100 ming solimni bering. Pastga ketinglar, polvonlar. 5-marra solimlari. Sarka 100 ming borish, tana 200 ming so'm qaytish. Qani chopinglar, polvonlar, enkayting pastga. Shamol o'ynatdi faryodini, qizdirsin yigitlar qonini. Rahmat barcha solim bergan insonlarga. Hammaning xonadonida yaxshi kunlar bo'lsin, yaxshi kunlaringizga qaytarsin. Mana Musa Hojibamiz farzandlari bilan bosh bo'lib, mana astoydil yig'inib elga beraman degan niyatlari ushalgan kun. Xudo xohlasa, halol mehnat bilan halol taqimda chopib solimlaringni olaverasizlar, polvonlar. To'ylarimizni 5-marra solimlariga chopilyapti. Abduvahobjon ozgina toblari yo'lga kelsa bir duo qilaylik. Xudo xohlasa, Vahobjonni tan sihatlariga sog'lik, salomatlik bo'lsin-da, hamma to'ylarimizga qatnashish nasib qilsin. Ilohi amin, dardlariga shifo bersin. Amin. Allohu akbar. Pastga keting, polvon. Ko'tarildidagi pastga keting. Sarka 100 ming so'm olasiz. Qaytish yuqoriga. Tona 200 ming so'm soli. Xudo nomlarini o'qib eshittiramiz. Diqqat bilan tinglab turasizlar. Abduhoshim aka Safarovdan Beshbegidan bitta toy solim kiygan. Yaxshiboy jiyanlaridan bir toy solim kiygan. Abdurahmon tog'alari qudalardan bitta toy solim kiygan. Quvondiq qudalardan bitta toy solim kiygan. Abdurashid aka Safarovdan bir tana solim kiygan. Musaka ukalaridan bitta tana solim. Oybek Hojiboy jiyanlaridan bir tana solim. Asqar jiyanlaridan bir tana solim. Mirzoahmad bolalardan bir tana solim kiygan. Misirjon ukalaridan ikkita tana, ikkita sarka. Bahrom jiyanlaridan bir tana solim. Abdumital ukalaridan bitta tana. Abduvahid do'stlaridan bitta tana solim. Davron jiyanlaridan bir tana. G'ulom ukalaridan bir tana. To'lqin ukalaridan bir tana. To'ra polvondan Beshbuloqdan tana 200 ming so'm. Mahmud kuyovlaridan ham bir tana solimlari kelgan. O'tkirjonni sinfdosh do'stlaridan bir tana. So'fi Mozor Beshbegi jo'ralardan Norbat aka polvondan Qo'yanquloq bir tana solim olib kelgan. Dilshod polvondan bir tana solim. G'ayrat Jamolovdan raisdan bir tana solim. Sabr polvon. Qo'nkesda Sabr polvondan bir sarka solimlar kelgan. O'rozaljonning do'stlaridan ikkita sarka 100 ming so'm. Jizzaxdan Akbar Ali polvon Chortoqda qahramon polvon so'rayapti. Qani polvonlar, harakat qilinglar, 5-marra yuqoriga. Tona 200 ming so'm qo'yilgan. Qani mahkam bo'ling, polvon. Mahkam bo'ling. Tona 200 ming so'm keldi yuqoriga. Halollaysiz. Mahkam bo'ling, polvon. Tona. Tona 200 ming so'm solim. Qani mahkam, mahkam bo'ling. Omadlaring bo'lsin, qani yuqoriga o'zbek polvoni. Hisob takalmashadi, takalmashadi va chopmang, chopmang, takalmashadi. Takalmashadi, chopmanglar. Takalmashadi, chopmanglar. Zarbdor Abdulloh Ruslan polvon ikkalari Farhod polvon o'g'li mashhur polvonimiz Azizbek polvon dadalari Farhod polvonning tumor nomzodlari bilan tana 200 ming so'm yuqoriga marramizga chiroyli keldi, omadlaring bo'lsin. Yaxshilik bog'imiz nabiralari Farhod polvonning tumar avlodlari bilan Ruslan polvon ukalari Azizbek polvon omadini bersin, yuqoriga marramizga tana 200 ming so'mga tashladi. Takani almashtirib olamiz. Zamanbap.net тартуулайт. Жалындады жигиттин. Maydonga zomini Beshbek mashhur polvonimiz Baxtiyor polvon kelyapti, pastki marramizga tashlab sarka 100 ming so'm so'm berasiz. Zomin Beshbek mashhur polvonimiz Baxtiyor polvon Oltinoy polvon omadingiz bersin. Sarka 100 ming so'm pastki marramizga tashlab kelyapti. Ажал жеткен улакта алақандар кырышты. Алга, алга, жигиттер, атырылар күлүктөр, тай казанды толтура. Oltinoy polvonning Baxtiyor polvon maydonga omadini bersin. Zomini Beshbek mashhur polvonimiz Oltinoy polvon dadalarimiz Stinger nomlati bilan sarka 100 ming so'm pastki marramizga tashlab keldi. Qani 6-marramiz yangi takada chopiladi polvonlar. Somonga borib tashlaysiz takani. Somonga tushgandan keyin chopasizlar. Ула жигит шартыңды, улакчаңды тарт. Taka yerda polvonlar. Pastga ketinglar. Ikkala tomonga ham sarka 100 ming so'mdan solim. Qani chopinglar polvonlar. Yangi taka bilan 6-marramiz solimlari. Ikkala tomonga ham sarka 100 ming so'mdan solimlar qo'yilyapti. Qani navbat bilan galma-galdan harakat qilamiz polvonlar. Yangi taka boshlangan. To'yimiz 6-marra solimlariga chopilyapti. Ikkala tomonga ham sarka 100 ming so'mdan solimlari qo'yilgan. Qani navbat bilan harakat qilamiz polvonlar. To'yimiz 6-marra solimlariga chopilyapti. Ikkala tomonga ham sarka 100 ming so'mdan solimlar qo'yilyapti. Ay ko'tar polvon, pastga ket. Hayda chopaxon hayda. Qani pastga. Hayda chopaxon hayda. Qashqa turuz anchiboz. Ay ko'tar polvon, pastga ket. Qani chopinglar to'yimiz 6-marra solimlari. Ikkala tomonga ham sarka 100 ming so'mdan solimlari. Qaytadan harakat qil. Avaz polvondan Dilshod polvonning o'g'li Avaz polvondan taka tushdi. Qaytadan harakat qilasan. Omadlarini bersin. Iso Hojibomizning yaqin do'stlari Shapsidan Egam Hojibomizdan sarka 200 ming so'm solimlar kelganida bayonotlarida Mirzobod Yangi O'zbekiston mashhur polvonimiz Akbar polvon farzandi Yaxshiroq polvon yuqoriga marramizga Egam Hojibomizning shamolidan sarka 100 ming so'mga tashlab omadlarini bersin. Barcha otlarni ishga solinglar, harakat qilinglar polvonlar. To'yimiz davom etyapti. To'yimiz 6-marra solimlariga chopilyapti. Sarka 100 ming so'm pastga marramizga, yuqoriga sarka 100 ming so'm solim qo'yilgan 6-marramiz solimlari. Akbar Ali, Jizzaxdan kelgan mehmonlarimiz Qahramon polvon otni so'rayapti, olib kelasiz ekan. Chopinglar polvonlar, harakat qilinglar. To'yimiz 6-marra salomlariga chopilyapti. Sarga 100 000 so'm berish, sarga 100 000 so'm qaytish. Harakat qiling. Omadlarini bersin. Iso Hojibomizning yaqin do'stlari Shapsidan Egam Hojibomizdan sarga 200 000 so'm salomlari kelganida bayonotlarida Mirzobod Yangi O'zbekiston Ashur polvonimiz Akbar polvon, farzandi Yaxshiroq polvon yuqoriga marramizga Egam Hojibomizning shamolidan sarga 100 000 so'mga tashlab omadlarini bersin. Taka ko'tarildi yuqoriga. Ana o'ng qanotdan kelyapti. Mahkam bo'ling polvon. Sarga 100 000 so'm ikkala tomonga ham salom qo'yilgan. Qani mahkam bo'ling polvon. Mahkam bo'ling. Taka yerda qayta harakat qilinglar polvonlar. Taka yerda chopilyapti. Pastki marramiz polvoni kelyapti 62 Qo'ng'irboy. O'xtam akamiz farzandlari. Alloh Javohir polvon, Umid polvon, mashhur polvonimiz pastki marramizga sarga 100 000 so'mga tashlab keldi. Ishlaganda nafasi Qahramon Parchayiz Qahramon polvonning egalari. Beshko'y Qahramon polvonning egalari. To'lqin akalarining xontori nomlatlari bilan Allohning tavbasi polvonimizning bo'lsin. Umid polvon pastki marramizga tashlab keldi. Ana chopinglar, chopinglar polvonlar, harakat qilinglar. Taka ko'tarildi yuqoriga. Chiroyli chiqdi. Mahkam bo'ling. Sarga 100 000 so'm kelyapti yuqoriga, mahkam, mahkam bo'ling polvon. Samandan adashmang. Mahkam bo'ling. Chiroyli kelyapti yuqoriga Muxtor polvon. Hoji Qirg'iz Tozotqa Avval bo'lsin. Muxtor polvon yuqoriga marramizga tashlab bo'lsin. Pastga ketinglar. Borish 7-marramiz pastiga tana 200. Qaytish yuqoriga. Sarga 100 000 so'm solim. To'y egalari, sudyalar nazorat qilinglar. Janjal panjalga hech qanaqangi o'rin yo'q. Tartib qoida, birovni to'yini buzishga hech qaysi haqqing yo'q. Muxtor polvon Zaman Javohir mashhur polvonimiz yuqoriga marramizga Xudo xohlasa yaxshi niyatlari bo'lsa turgan Jahongir Hoji akamizning baron nomlatlari bilan omadini bersin. Qani pastga ketinglar. Pastki marramiz tana 200, yuqorisi sarga 100 000 so'm bilan to'yimiz davom etadi. Tana 200 borish, sarga 100 000 so'm qaytish. Qani chopinglar polvonlar, harakat qilinglar. Achamayli parcha elni farzandi omadlarini bersin. Shukrali polvonga nasib bo'ldi. Achamayli Halil fermerning mashhur Bek nomlatlari bilan pastki marramizga tana 200 000 so'mga tashladi, omadlarini bersin. Ana uloq kelyapti Said polvon yuqoriga marramizga sarga 100 000 so'm. Said polvon omadini bersin yuqoriga. Qani mahkam bo'ling. Said polvon. Mahkam, mahkam bo'linglar. Pastki marramizga omadini bersin. Achamayli polvoni omadlarini bersin. Pastki marramizning polvoni. Shukrali polvon qara 200 000 so'mga tashlab keldi Achamaylidan. Tana berasizlar pastga, pastga tana berasizlar. Pastga tana. Omading bersin Shukrali polvon. Achamayli Halil fermerning Bek nomlatlari bilan omadini bersin. Tana 200 000 so'm pastki marramizga omadlarini bersin. Yuqoriga Said polvoni omadlarini bersin. Zomin boybomizning nabiralari Ramazon To'rayevning mashhur Rembosi bilan Said polvon marramizga. Omadlari bersin. Zomin boytarimiz nabiyalari Ramazonjon To'rayevning mashhur Rambosi bilan sarga 100 ming so'mga tashladi. Omadlari bersin to'la Said polvon Zomin boytarimiz nabiyalari Ramazonjon To'rayevning mashhur Rambosi bilan to'la 200 ming so'mga yuqoriga chiroyli omadlari bersin. Ha, takan olaylik, takan olaylik bo'l, takan olaylik. Yuqoriga chiroyli omadlari bersin. Ha, takan olaylik, takan olaylik bo'l, takan olaylik. Rost kelsin. Nodirjon, qarang. Ismoil! Qarab olinglar. To'xtatamiz, anavi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir taka kelsin, to'xtatamiz yuqoriga. Yuqoriga taka kelsin hozir. Achamayli parchangiz elni farzandi omadlari bersin. Shukrali polvonga nasib bo'ldi. Achamayli Halil fermerning mashhur Bek nomlatlari bilan pastki marramizga tana 200 ming so'mga tashladi, omadlari bersin. Yuqori Zamon boybomizning nabirasi Ramazonjon To'rayevning mashhur Rembosi bilan Said polvon omadlari bersin tana 200 ming so'mga. Yuqoriga marramizga kelgandan keyin Furqatjon choptirmaysiz, takani olamiz. Takani olamiz, choptirmaysiz yuqoriga kelgandan keyin. Hozir aytamiz, chiroylab. Yo'q, tashlab kelyapti. Pastki marramiz polvonlari Jizzax Mamajon qassob nabiralari omad bo'lsin. Lazizbek polvon Jizzax Saroyil Mamajon qassob nabiralari omading bo'lsin. 5 kilodan qahramon polvonning otlari bilan Lazizbek polvon pastki marramizga omadlari bersin. Sarga 100 ming so'm sovg'ani berasiz. Ana taka kelyapti yuqoriga marraga. Chartoqqa to'g'rilamay berasan polvon. Chartoqqa to'g'rilamay berasan. Furqatjon, chartoqqa to'g'rilamay bersin. Solimni oladi, chartoqqa bersin, to'xtatamiz suroqni. Qani chartoqqa to'g'rilamay bering. Chartoqqa to'g'rilamay deng. Bahodir polvon, jilovni chartoqqa to'g'rilamay deng. Tashlamasin, Avazbek, tashlama. Qani chartoqqa olib kelaver. Olib kelaver, bo'ldi taka, bo'ldi hisob, chopmanglar. Avazbek polvon, Zomin Beshbegi mashhur polvonimiz Dilshod polvonning farzandi, omadini bersin. Yuqoriga marramizga chiroyli keldi. Beshbegidan Abduvohid Kamasining otlari bilan omadini bersin. Farzandlari Sanjar qo'ychining oti bilan omadlarini bersin. Sarga 100 ming so'm. Qani takaloniga biqa. Hech qanaqa janjalga o'rin yo'q. Ichki ishlar xodimlari boringizlarda maydonda tartib qoidani qarangizlar. Kimda nimaga janjal qilgan bo'lsa olib borib konvoy mashinasi bilan chora ko'rishlaringizni so'raymiz. Dilshodjon, federatsiya bor sen ham. Toshkentga kelgan polvonlar, sarga 100 ming borish, sarga 100 ming so'm qaytish. Qani chopinglar polvonlar, 9-marramiz salomlari. Faqat maydonda tartib, piyodalar tepaga chiqib olinglar. Iltimoslardan bayramona kayfiyatda tomosha qilamiz. Qirga chiqib olinglar. Yuqoriga marramizga Muxtor polvon omadini bersin. Jahongir hoji akamizning otlari Baron nomlodi bilan yuqoriga marramizga sarga 100 ming so'mga tashladi. Va chekini pulni ichi bilan berib yuborganmiz o'sha. Beradi, sarkasini olgan yo'qmi so'rangizlar o'sha yerdan. Beringizlar. Bo'lgay shaxt bo'lgay yoshmiz dilimizda. Arazbek polvon omadini bersin yuqorigi marramizga. Dilshod polvon o'g'illari, Arazbek polvoni Beshbegidan Oltibayt kamasining o'g'illari, Sanjarbek quruvchining yangi IMG nomzodlari bilan yuqorigi marramizga tashlagan edi. Omadlarini bersin. Qani chopinglar polvonlar. Pastga engayt. Sarga 100 ming borish, sarga 100 ming so'm qaytish. To'yimiz 9-marra solimlari. Harakat qilinglar. Alpomishlar, ko'ksi baland yoshlar ittifoqimiz. Har ko'rganda chamon etmoq. Qani ko'taring, rizgoy ko'taring, Bayramali kayfiyatda tomosha qilamiz. Qani, chopinglar polvonlar. Barcha salom bergan insonlarga rahmat aytib qolamiz. Xalos karvonsaroy Elyor polvon mana shu Isoq hojibomizning otlarini chopib yurgan Elyor polvondan sarga salom xalos. Ergash qassobdan ham sarga 200 ming so'm salomlari kelibdi. Rahmat barcha salom bergan insonlarga. 7 yoshidaman deb o'tayinmi? Yod olgan kim bizning Navoiy bobo? Har ko'rganda chamon etmoq uchun ham gullashaylik. O'zbekiston yoshlari buyuk kelajakka yetmoq uchun ham birlashaylik. O'zbekiston yoshlari. Ular yurtni Qani chopinglar polvonlar, to'yimiz davom etyapti. Bundan keyin qo'sh-qo'sh marralarga chopasizlar polvonlar. Ikkita marrani bitta qilib chopasizlar polvonlar. Harakat qilinglar, to'yimiz davom etyapti. 9-marramiz salomlariga chopilyapti. Pastki marramizga sarga 100 ming so'm, yuqori yami sarga 100 ming so'm. Pastki marramizga tashlab kelayotgan omadlarini bersin polvonlarimiz. Zomon Quchchi, Ne'mat polvon farzandi Rahmatullo polvon pastki marramizga tashlab kelayotgan omadini bersin. Sarga 100 ming so'm salomga. Dilshod Xo'jaqulov, Zarbdor, Elvatil Dilshod Xo'jaqulovning o'z nomzodlari bilan Rahmatullo polvon sarka Muslimbek polvon omadlaring bersin. Sarka 100 ming so'm salom. Zarbdor Elvatir Dilshod Xo'jaqulovning o'z nomzodlari bilan omading bersin polvon. Harakat qilinglar. Qara chopinglar yuqori kelyapti. Mahkam bo'ling. Harakat qiling polvon, yuqoriga marramiz. Qani mahkam bo'ling. Harakat qiling polvon, yuqori kelyapti. Halollang, halollang polvon. Omadini bersin. Pastga ketinglar polvonlar, 10-marramiz salomlari. Pastga borish sarga 100 ming, tona 200 ming so'm qaytish. Yuqoriga marramiz zamoni 5 kilo. Mashhur polvonlarimiz Qahramon polvon omadini bersin. Jizzax Saroyil Ramajon qassobning tilla qo'yish nomzodlari bilan sarga 100 ming so'm yuqoriga marramizga zomini 5 kilo mashhur polvonimiz Qahramon polvon Jizzax Saroyil Ramajon qassobning tilla qo'yish nomzodlari bilan sarga 100 ming so'mga yuqoriga marramizga tashlab omadlarini bersin. Pastga ketinglar. Sarga 100 ming borish, tona 200 ming so'm qaytish. To'yimiz 10-marra salomlari. Harakat qilinglar polvonlar. Baxtiyor polvon 5 ming chaqmoq oldiga keting Baxtiyor polvon. Lazizbek polvon omadlarini bersin, boya marra qiluvdi. Yana otlarni ishga solinglar. Mamajon qassobning nabirasi boya Lazizbek polvon, Qahramon polvon shogirdlari omadlarini bersin. Chek berganmiz, beradi hammasi, chek berganmiz, beradi. O'sha chek bilan solimlarni tarqatinglar, egalariga beringlar, ot egasiga beringlar, yonboshdagi sheriklarga bermanglar. Bir insonlar mana yozg'on to'ylab ot boqadi, ot egasiga beringlar solimlarni. Bu sherikman deb kelaveradi hammasi. Omad. Omadlaring bersin G'allarol Jovboshli polvonlari. Mehmon polvonlarimiz, mashhur polvonimiz Umid polvon, Beshkapa qahramon polvon akalari, To'lqin akamizning xonto'rin avlodlari bilan marra qilib keldi, omadlarini bersin. Qani, hamma polvon otbozlariga omadlar tilaymiz. Chopinglar, to'yimiz 10-marra salomlari. Pastki marramizga Sarka 100 ming so'm solim. Yuqori tona 200 ming so'm. To'yimiz 4-tona salomlariga chopilyapti. Qiynaveradi bejavob savollar. Muslimbek polvon omadini bersin pastki marramizga. Jizzax eli Botir Dilshod akamizning o'z ko'rin avlodlari bilan tashlab keldi. Qani, chopinglar, 10-marra salomlari. To'yimiz davom etyapti. O'zing yetmasang. Omadlaring bersin Quchchi Ne'mat polvon o'g'li. Omadlaring bersin Rahmatullo polvon ukasi Muslimbek polvon. Qani, chopinglar polvonlar, harakat qilinglar, to'yimiz 10-marra salomlariga chopilyapti. Qani, chopinglar polvonlar, harakat qilinglar. To'yimiz 10-marra salomlariga chopilyapti. Pastki marramizga Sarka 100 ming salom qo'yilgan. Yuqorgi marramiz to'yimizda 4-tona solomi. Tona 200 ming so'm solim olasiz. Harakat qilamiz polvonlar. Bundan keyingi salomlarimiz. Ikkita marrani bitta qilib salomlar tikamiz polvonlar. Harakat qilinglar. Qani, chopinglar polvonlar. Pastga tushgan bo'lsa yuqoriga o'rlaysizlar. Harakat qilinglar. Harakat qilinglar polvonlar. Mana astoydil elga beraman degan niyat qilgan insonlarni to'yi. Isa Hojibomiz astoydil chin yurakdan niyat qilgan, mana ertalabdan obedgacha ob-havo qanaqa edi. Mana ob-havoni qarang. Xudo xolasa bahoriy kayfiyatda to'yimiz davom etyapti. Mana polvonlar, taka ko'tarildi yuqoriga marramiz. Tona! Tona 200 ming so'm chap qanotdan ko'tarildi yuqoriga. Barcham bo'ling polvon, harakat qiling. Tona 200 ming so'm olasiz. Mahkam bo'ling polvon. Qani mahkam. To'yimiz 10-marra salomlari. Tona 200 ming so'm olasiz. Mahkam bo'ling. Pastki marramizga tashlab kelyapti Sardoba 4-sovxoz mashhur polvonlarimiz. Omadlarni bersin Sarka 100 ming so'm Jizzax Uchtepadan Norg'ul akamizning Attella nomli otlari bilan omadini bersin. Jizzax Uchtepa Norg'ul akamizning Attella nomli otlari bilan omadini bersin. Sardoba 4-sovxoz bo'ri polvon. Ana cheki pastda. Omadlarini bersin. Omadlarini bersin Sardoba 4-sovxoz. Omadlarini bersin. Bo'ri polvon Sardoba 4-sovxoz Jizzax Uchtepadan Narg'ul akamizning Attella 200 nomli otlari bilan omadini bersin. 201, 701, Attella 701 nomli otlari bilan. Qani polvonlari, chopinglar yuqori. Tona 200 ming solim qo'yilgan. Qara chopinglar O'ktam Hoji. Arzobod yangi O'zbekiston. O'ktam Hoji polvon omadini bersin. Guliston Oxunboyevdan Zarfulla Hoji akamizning Ehson bir nomzodlari bilan. Qani pastga engaydasan O'ktam Hoji. Ikkita sarga 200 ming borish, ikkita sarga 200 ming so'm qaytish. Qani taka pastki marramizga qarab chopilyapti polvonlar. Harakat qilinglar. Pastki marraga chopilyapti. Ikkita sarga 200 ming borish, ikkita sarga 200 ming so'm qaytish. Qani pastki marramiz atrofida chopilyapti takamiz. Pastki marraga hali yetib bormadi. Ikkita sarga 200 ming so'm salom olasiz polvon. Qani chopinglar polvonlar, harakat qilinglar. Chap qanotdan qara, yuqoriga ko'tarilyapti. Qo'sh sarga 200 ming so'm salom. Hakam bo'ling polvon. Hakam bo'ling. Hali pastki marramizga qarab chopilyapti shekilli. Qani chopinglar polvonlar, harakat qilinglar. Yuqoriga ko'tarildi, yuqoriga ko'tarildi. Chap qanotdan qo'sh sarga 200 ming so'm olasiz. Mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling. Mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Qo'sh sarga 200 ming so'm olasiz. Halollaysiz polvon. Mahkam bo'ling, yuqori kelyapti. Halollang polvon. Mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, mahkam bo'ling. Qo'sh sarga 200 ming so'm takalmashadi, chopmanglar polvonlar, takalmashadi. Deganbegimiz imo ishorasi, chopmanglar. Sarvar polvon, Balon chaqir. Anvar polvon o'g'li, Sarvar polvon omadini bersin yuqoriga marramizga. Qo'sh sarga 200 ming so'mga tashladi, omadlarini bersin. Baland chaqir, Abdullajon Hojibobo Turdiqulovning otlari. Mamat Murod aka oti, Baland chaqir, Mamat Murod aka otlari bilan. Baland chaqir Anvar polvon o'g'li, Sarvar polvon omadini bersin. Pastki marramizga Mirzobod mashhur polvonlarimiz Husan polvon. Pastki marramizga omadlarini bersin. Guliston tumani Abdulaziz Hojibobomizning o'g'illari Bek ikki nomzodlari bilan Husan polvon ikkita sarga 200 ming so'm pastki marramizga tashladi. Qo'sh sarga cheki bilan pulni bering. Omadlarini bersin Husan polvon, Gulistoni Beshbuloq, Abdulaziz Hojibobomiz o'g'illari Umidjonning Bek ikki nomzodlari bilan pastki marramizga.